Bugun biz Optum bozoridagi narx bilan Dona bozoridagi narxni solishtirib chiqamiz. Kuzatishda davom etinglar. Optumga necha pul qilib berasiz buni? 35 ta uka Optumga. 35 ming. Pachkaga 35 ming so'm. 35 ming sotilayotgan qorbobo kiyimlar do'konlarda mana 89 ming so'mdan sotilyapti. Mana nechta kerak bo'lsa bor ekan. Topda. Soldat kiyimlar pachkaga 35 ming. Mana bosilgan. Mana turishi. Donaga necha pul bu? Donaga 35 ming. Nachosli qalin 60 ming so'm pachkaga. Mana nachosli. Nachosli necha pul aka? 120 ming aka. Necha pul bu? 100 ming so'mdan tanlab olasiz, 100 ming so'mdan. Kashmir aka. Bular bozorda 60 ming sotiladi, yaxshi bilasizlar buni. Pachkaga 37 ming so'm ekan bular. Eng arzoni necha pul dedingiz? 65 ming. Pachkaga 9 ming so'm. Pachkaga ro'mollar 13 ming so'm qilib berar ekan. Material bambukmi? Bambuk material. Necha pul bu? 35 ming bular. Pachkaga 55 ming so'm. Qaynoqqina. O'tdim 55 ming so'm. 110 ming ekan. Mana odamlar olishyapti. Necha pul berasiz endi ikki olsak? Pachkaga 15 ming so'm. Necha pul bu? 35 ming. 35 ming. Pachkaga 25 ming so'm. Pachkaga bular 48 ming so'm ekan. Pachkaga 55 ming so'm ekan bular. Alolar necha pul xola? 100 ming so'm ekan. Razmer? 100 razmer. Pachkaga 90 ming ekan. 170 ming ekan bular. Donaga necha pul bu aka? 200 ming ekan. Paypoqlarni ham optum ishitdi. Bitta mana bitta boylam sotiladi. 1000 so'm, 2000 so'm. Palov olish 5 ming ekan bular. Nachosli qalin 25 ming so'mdan ekan oxirigacha. Bu shalvallar donaga qancha bo'ladi? Kommentda yozib ketamiz.